Angliya cheklanmagan miqdorda tibbiyot xodimlarini ishga olmoqda. Oylik maosh qancha? Talablari qanday? Sharoitlarichi? Kimlar bora oladi? Aldanib qolmaymizmi kabi savollar sizni qiziqtirayotgan bo'lishi mumkin. Bu yuzasidan Angliya ish beruvchilari ishtirokida o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lumot berildi. Joriy yilning 23 aprel kuni kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi, Buyuk Britaniyaning New Professionals Recruiting agentligi vakillari hamda tashkilotchilar ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Unda Buyuk Britaniya davlati cheklanmagan miqdorda tibbiyot xodimlarini ishga taklif qilayotgani, oylik maosh, alohida talablar, sharoitlar, imtihon va viza bilan bog'liq masalalar yuzasidan ma'lumot berildi. Aytilishicha, Buyuk Britaniyaga ishlash uchun bormoqchi bo'lgan hamshiralardan ingliz tilini bilishi, tibbiyot texnikumi bitiruvchisi, maxsus sertifikatga ega va sudlanmagan bo'lishi talab etiladi. Mazkur loyiha Buyuk Britaniyada akkreditatsiyadan o'tkazilgan bo'lib, nafaqa, sug'urta, ta'til, bepul tibbiy xizmat kabi mehnat sharoitlari Buyuk Britaniyalik hamshiralarniki bilan bir xil. Imtihondan muvaffaqiyatli o'tgan nomzodlarga imtihon, viza, sug'urta, aviachipta va Buyuk Britaniyada yashash uchun dastlabki 2 oy uchun yashash joyi xarajatlari qoplab beriladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev ham tashqi davlatlarda O'zbekiston fuqarolarini ishlashlariga katta yangilik va katta qulaylik yaratish maqsadida diversifikatsiya qilish. Bu ya'ni O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini rivojlangan davlatlarga ishga tartibli ravishda yuborish. Buning natijasida O'zbekiston Respublikasiga yangi texnologiyalar, yangi bilimlar, yangi innovatsion yo'nalishlar va yangi innovatsion tajribalarni olib kirish. Bu birinchi navbatda, ikkinchi navbatda o'rganishlar davomida boya aytilgandek ko'p davlatlarning ayanchli bir misollarini takrorlamaslik maqsadida O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining barcha fuqarolarining respublika rahbariyati, jamiyat va hukumatning ishidan rozi bo'lishi maqsadida ularning tartibli ishga joylashtirilishini rivojlangan davlatlarga geografiyasini o'zgartirish bu ustuvor vazifalardan biri qilib belgilandi. O'zingizlarga ma'lum, O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning farmonlariga asosan juda ko'p davlatlarda migratsiya bo'yicha bizning diplomatik vakolatxonalarda attashelar lavozimlari ochish belgilandi. Undan tashqari rivojlangan davlatlar, bu Buyuk Britaniya, Germaniya, Saudiya Arabistoni, Turkiya davlatlarida O'zbekiston Respublikasi bandlik va kambag'allikni qisqartirish vazirligining tashqi migratsiya agentligi vakolatxonalarini ochish ham belgilandi. Buning asnosida O'zbekiston Respublikasidan tartibli ravishda borgan mehnatkashlarimiz, fuqarolarimizning birinchi navbatda iqtisodiy, siyosiy va ijtimoiy ahvolini o'rganish, ularga ijtimoiy yordam, yuridik huquqiy yordam ko'rsatish, ularning qiyin ahvolidagi bo'lganlarini doimiy O'zbekiston Respublikasining yordamini bildirish. Tadbirda oylik maosh bilan bog'liq savol o'rtaga tashlandi. Angliya delegatsiyasi vakillari o'zbekistonlik 10 mingdan ortiq soha vakillarini chet tillarida o'qitish orqali ishga qabul qilib, 3000 AQSh dollari miqdorida oylik maosh to'lashga tayyorliklarini bildirdilar. Ta'kidlanishicha, o'zbekistonlik hamshiralar doimiy o'rta tibbiyot xodimlari sifatida faoliyat yuritish bilan cheklanib qolmaydi. Ular o'z qobiliyati, intilishi, tajribasi va til bilishidan kelib chiqib, xizmat karyerasida o'sish imkoniga ega bo'ladilar. Thank you. That's a very comprehensive and very good question. So I would first like birinchi qonun hujjatlarida migrantlarni huquqlari himoya qilingan, shu bilan birga rekrut kompaniyalar ham katta bir vazifalarga belgilangan va ular xavfsizlik va sifatni ta'minlashi majbur.
New Professionals Recruiting kompaniyasi 2013 yilda chet ellik tibbiyot mutaxassislarini Buyuk Britaniyaning Oxford universiteti shifoxonasi va boshqa tibbiyot muassasalariga yollashda yordam berish maqsadida tashkil etilgan. Hozirda ushbu kompaniya xorijdan Angliya va Uels bo'ylab kadrlarni yetkazib berish bilan shug'ullanib kelmoqda. Joriy yilning 1-choragida jami 23535 nafar yurtdoshlarimiz xorijda vaqtinchalik ishlash uchun chet davlatlariga borgan bo'lsa, shulardan 795 nafari Buyuk Britaniya hissasiga to'g'ri keladi. Buyuk Britaniyaga ishlashni istagan hamshiralar yanada batafsil ma'lumot bilan Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi hamda vazirlik huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali tanishishlari mumkin.